so'nggi vaqtlarda yo'lovchi va yuk poyezdlarining xavfsizligiga salbiy ta'sir etayotgan holatlar qo'riqlanmaydigan temir yo'l kesishmalarida sodir bo'layotgan transport hodisalari natijasida fuqarolar bilan bog'liq turli ko'ngilsizliklar afsuski ro'y bermoqda bu kabi noxush holatlarning oldini olish maqsadida surxondaryo viloyat transport boshqarmasi xodimlari hamda mintaqaviy temir yo'l uzili xodimlari tomonidan ta'lim muassasalari mehnat jamoalari va mahallalarda aholiga targ'ibot va tushuntirish ishlari olib borilyapti hozirgi lavhamizda shu haqida so'z yuritiladi surxondaryo viloyat transport boshqarmasi xodimlari tomonidan dastlab jarqo'rg'on tumanidagi eski qishloq hamda qora yog'och mahallalarini bog'lab turuvchi temir yo'l shuningdek zartepa surxon bekatlari oralig'idagi temir yo'l kesishmasida targ'ibot tadbiri o'tkazildi unda ishtirok etgan mahalla ahli va haydovchilarga temir yo'lda xavfsizlik qoidalariga qat'iy rioya qilish lozimligi hayotiy misollar asosida tushuntirib o'tildi hozir biz turgan hudud bakteriya jarqo'rg'on bekatlari oralig'i 44 89 sakson to'qqizinchi kilometr pekit uchda joylashgan bo'lib bu temir yo'l keshmamiz qo'riqlanmaydigan temir kesihmasiga kiradi buni namunali per sifatida tanlab olib mana qo'shimcha jihozlar o'rnatganmiz qo'shimcha yo'l belgilari tunda yop yoriuq bo'lib haydovchilar uchun qulayliklar bo'lishi uchun o'rnatilgan yo'l belgilari qaytadan almashtirildi hammasi haydovchilarni va temir yo'l keshmasi orqali harakatlanadigan yo'lovchilar uchun xavfsiz o'tish uchun ushbu qurilmalar qurilgan o'quvchi yoshlar bilan sodir bo'ladigan mudhish holatlarning oldini olish maqsadida viloyat transportda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasi va uzel xodimlari qumqo'rg'on tumanidagi 42 umumiy o'rta ta'lim maktabida bo'lishdi tadbirda o'qituvchi va o'quvchilar hamda mahalla fuqarolariga temir yo'l kesishmasidan o'tish qoidalari to'g'risida batafsil ma'lumotlar berishdi surxondaryo viloyati transport xavfsizlikini ta'minlash boshqarmasi xodimlari tomonidan muntazam ravishda temir yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash huquqbuzarlik baxt hodisalarni oldini olish borasida temir yo'l ishchi xodimlari bilan doimiy ravishda temir yo'l yaqinida joylashgan maktab mahallalarda hamda temir yo'l yaqinida joylashgan aholi xonadonlariga kirib, muntazam ravishda tushuntirishlar olib borilmoqda bundan tashqari temir yo'l ishchi xodimlari bilan birgalikda har doim temir yo'l yaqinidagi maktablardan mahallalarga borilganda voyaga yetmagan yoshlarni temir yo'l atrofida bemaqsad yurmasliklari temir yo'l iziga begona jism tosh hamda temir bo'laklar qo'ymasliklari temir yo'ldan o'tayotgan yuk va yo'lovchi poyezdlarga tosh otmasliklari to'g'risida tushuntirish va targ'ibot ishlari olib borilmoqda xalqimiz yo'l qoidasi umr foydasi deb bejiz aytmagan sizning yo'l qoidasiga doir arzimagan xato va kamchiligingiz nafaqat o'zingizni qolaversa <laughs> boshqa bir beayb insonning ham umriga zavol yetkazish mumkinligini unutmang zero hushyorlik doimo davr talabi bo'lib kelgan